Üzengisiga oyoq qo'yganingizda o'zi sizning kimligingizni sezadi. Almardon aka aqlini tanibdiki, otlarga mehr qo'ygan yilqichilik fermer xo'jaligida Karol laqabli tulpori raqsga tushishi bilan 30 dan ortiq otlar ichida ajralib turadi. Şimdi ot ki. Tak tak. Şunaqa o'z g'ayrati zo'rda buni. Men yoshligimdan bilaman, uyimizda ot bo'lgan. Shuning uchun men endi bilmayman, otga mehrim bo'lakcha. Hali Qirg'izistonga olib ketganimiz bo'ldi. Bu o'zimizni qora bayir bilan o'sha rus Vladimir otlarini Arlovskiy otlari bilan chachitirilgan zotdan. Almardon akaning barcha tulporlari noyob zotlardan bo'lib, Rossiya va Qozog'istondan keltirilgan. Bir qarashdagi bu haybatli va kelbatli ko'rinishdagi jonivorlar inson tomonidan berilgan mehr va e'tiborga doim uloqlarda o'zining abjirligi, sodiqligi bilan javob qaytargan. O'rtadagi ana shu mehr sababmi bu otlar hayotlarining ajralmas bo'lagi, ular uchun bebaho. Buni ushoqdan kelib 25 ming dollar qilishgan. Men aytdim ki, yo'q, o'zimizni sotgan deb beraver. Bo'ldik-da sotadigan bizga bu pul uchun emas. Xudoga shukr yegani nonimiz bor, o'tirgani uyimiz bor. Ammo otimiz siz bizni birov tanimaydi. Bizda har yaxshi ot uzilgan emas. Mana shu oxirgi endi shu mardonga yaragan, mardonni mardon qilgan mana shu ot bo'ladi. Almardon akaning ota-bobolari ham mohir uloqchi bo'lganlar. Endi ularning 2 nafar o'g'li ham 5-chi sulola sifatida ajdodlariga munosib bu mashg'ulotga tayyorgarlik ko'rib, mahorat oshirmoqda. Nodirbek yoshlikdagi armonini ushaltirish maqsadida aynan veterinariya yo'nalishida ta'lim oladiki, ular bilan har qanday holatda tillashishni, dillashishni istaydi. Men shu yoshligimda bir Kuran Qashqar laqabli bir otimiz bo'lgan. Shu og'ir dardga chalinganda biz doktorlar chaqirganmiz poytaxtdan, o'zimiz doktorlar tuzata olmagan. Men o'zim shuning uchun dilimga tuyib qo'ydim shu narsaga. Shuning uchun men hozir veterinariya sohasida o'qiyapman. Fermerchilik, yilqichiliklar, otlarni ko'paytirmoqchiman. Albatta, bu otlarni nafaqat ishqibozlik uchun parvarish etiladi, minib uloqlarga kiriladi, balki hayotda er kishi uchun eng yaqin do'st sifatida ko'riladi. Almardon aka ana shunday kishilar sarasiga kirar ekan, yuqorida bejizga Karol o'z egasini raqs tushib xushnud etmaganligini tushungandek bo'ldik. Tuman va viloyatlarda doim g'alla va paxta mavsumlari to'lganda nishonlanadigan bayramlarda mohir chavandozlar ishtirokida uloqlar o'tkaziladi. Almardon aka bilan otining o'rtasidagi ana shu oqibat, mehr oldinda turgan uloq mavsumida ham o'zining natijasini berishi shubhasiz. Umida Qo'shoq va Husniddin Hamidov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Namangandan.